Dunyodagi eng baxtsiz ayol ichuvchini ayoli. Chunki u har kuni o'ladi. Har kuni eri ichib kelib dumalab yotganda, haqorat eshitganda, bolalarini ko'z yoshini ko'rganda, umidlari chilparchin bo'lganda u har kuni o'ladi. Xiyonatda hattoki bir marta o'lsa ayol, ichuvchini ayoli har kuni o'ladi. Kim bunga javobgar? Erkakni o'zi. Ko'pincha ayollar ichuvchilikka mas'uliyatni o'ziga oladi. Va bunday erkakdan ketsam dinimizga to'g'ri kelmaydi deyishadi. Aslida ichgan odam dinda qoladimi? Ha, musulmonchilikda umuman harom qilingan aroq. Ichuvchi ichayotib уже dindan chiqib bo'ldi. Nimaga u unaqa qiladi? A nimaga ayolga bu ruxsat berilmaydi? Shuning uchun ichuvchini ayolini bitta mas'uliyati o'zini sog'ligini, bolalarini sog'ligini va kelajagi uchun bunaqa erkakdan qochish. Qochish deganda tashlab ketish emas, jonini saqlash.